So'nggi yillarda mamlakatda ta'lim-tarbiya tizimiga alohida e'tibor berilmoqda. Bunga misol sifatida 6-noyabr kuni qabul qilingan prezident farmonini aytishimiz mumkin. Men 10 yildan beri matematika fanidan dars berib kelmoqdaman. Darslarim chog'ida o'quvchilarimni matematikaning go'zal va sirli olami bilan tanishtirib borishga harakat qilaman. Bu albatta tinimsiz mehnat va izlanishni talab qiladi. Bu kabi tinimsiz izlanishlarim samarasi o'laroq kombinatorika mavzusidagi ilg'or ish tajribam respublika miqyosida ommalashtirildi. Bu menga ko'tarinki ruh va kayfiyat bag'ishladi. Bu iki, bana bir iki taşıyla gelin tamamen.